Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Elhamdülillah. Rabbimizge hamdü sanalar bilsin. Ve sevimli peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge salavatlar bilsin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hürmetli Müslüman brodallarım. Bugünkü benim mavzuyum nima uchun biz peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de kabrini kör olmayımız ve nime sebepten politiskiler ve şeyhler Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de kabrlarını yolunda duruşadı. Ve köp kişi menge yozışken iltimos Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de kabrini videoga olaydı. Anidin iltimoslardım ki ahir geçe eşitseleri inşallah bilib olasılar. Ve bilmeyen Müslüman brodallarınca tarqatsalaring inşallah acir bo'ladi biiznillah. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar ki sahih hadislarida la tec'alu qabri aydan. Yani Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar ki meni qabrimni aytxonaga aynaltirib qo'ymanglar. Ayt nima? Kelib shamlar yoqib boshlarda yig'lab madad so'rab yana bayramxona qilib qo'ymanglar degan. Subhanalloh. Alhamdulillah saudiyaliklar va ahli salaflar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda qabrlarni berkitib qo'yganlar. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda qabrlarni yonida Abu Bakr roziyallohu anhu va Umar ibn Xattob roziyallohu anhu shular ko'milganlar. Payg'ambarimiz va ikkita sahobalar Alloh rozi bo'lsin ulardan. Ana endi musulmon birodarlarim, nima uchun politsiyskilar qo'riqlashadi? Chunki ko'p hojilar kelishadi, umrachilar kelishadi. Har xil aqidasi botil insonlar kelishadi. Bir xillar kelib Rasulullohdan madad so'rashadi. Alloh taoloning sifatlarini Rasulullohga ishlatadi. Va bir xillar orqasi bilan chiqib ketadi Rasulullohning qabrlarini yonga kelganda. Shu sababdan politsiyskilar salom bergin, hoji chiqib ketgin deydi. Va yana bir xil qo'shtirnoq ichidagi insonlar kelib shiyalar Abu Bakr roziyallohu anhu'ni urushadi, so'kishadi, yaxshi gaplarni aytishmasdan. Va hattoki Umar roziyallohu anhu'ni. Shu sababdan politsiyskilar turadi va sheyxlar turadiki, salom bergin va ular aytadiki, bu yerda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ko'milganlar, bu yerda Abu Bakr roziyallohu anhu, bu yerda Umar roziyallohu anhu deb salom beringlar, ketinglar deb. Qaraydi subhanalloh. Agar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda qabrlari hozir ko'p kishi mendan xafa bo'ladi. Sen yana sufilarga o'tdingmi deb. Agar sufilarni qo'liga qolganda, shiyalarni qo'liga qolganda 100%, 100% bu bular qabrni shirxonaga har narsaga aylantirib qo'yishardi. Mana o'zlaring ko'rgansizlar ijtimoiy tarmoqlarda qaysi bir sufilar qaysi bir johil insonlar o'zlarini sheyxlarini qabrlarini katta maqbara qilib, shirkxona qilib, madadxona qilib qo'ygan va yana ko'rgansizlar ijtimoiy tarmoqlarda qaysi bir insonlar qabrda atrofiga o'tirib olib, madad so'rashlarini, zikr qilishlarini. Subhanalloh. Alhamdulillah payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda qabrlarni yonimda qanaqalarda ko'rmaysizlar, unda qanaqalar yo'q. Va sizlar mana shu ijtimoiy tarmoqda ko'rilgan suratlaring katta marmarda va qabr ustida katta salla bu Rasulullohning qabrlari deydi. Bu hammasi yolg'on. Bu suratlarga ishonmanglar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qabrlari oddiy qabr. Oddiy qabr. Kim Jannatul Baqida sahobalarning qabrlarini ko'rgan bo'lsa, Rasulullohimiz sallallohu alayhi va sallamda qabrlari ham oddiy va Abu Bakr roziyallohu anhu va Umar ibn Xattob roziyallohu anhu qabrlari bir xil.
Elhamdülillah. Hiç qanaqa marmarlar qoyilmagan. Ana shunday musulmon birodarlarim. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Men bu mavzu bilan beda sufilarni yomonlaganim yo'q. Men sizlarga aytdim. Agar sufilarni qo'yilga qolganda qabr qanaqa bo'lib qolganini o'zlaring ko'rib olardilaring. Subhanalloh. O'shaning uchun biz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salom bersak, so'ng yana 10 metr ichkariroqda ko'milganlar. Nima uchun ko'rolmaymiz? Ko'rolmaganimiz sababini sizlarga aytdik. Odamlar kim madad so'ramasin deb. Va ikkinchidan, odamlar yomon gaplarni aytishadi. Shiyalar. Shu sababdan salom beringlar va chiqib ketinglar. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, sizlar menga qayerda salovat aytsalaring, salovatlaring yetib keladi deganlar. Farishtalar yetkazdi. Ishonchli musulmon birodarlarim, Alloh taolo sizlarni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni masjidlarga kelib ziyorat qilishligini nasib etsin. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam masjidlarda namoz o'qishlik va Alloh taoloning baytida, Baytul Atiqda kib namoz o'qishlik nasib etsin. Inshaalloh tez kunlarda, tez oralarda bu qora bulutlar ochilib, umra hajlar va haj safarlari ochiladi. İnşallah ibadetler evvelki de kaytadı. Ravuzalar açıladı. İnşallah biz fakat dua kılaylık. Bu hammekigen musibetler bu imtihan. Ramazan ayda dua kılaylık. Allah Ta'ala kaysi musulman brodarın dert döşekte ötkünse Allah Ta'ala dertlerge şifa versin. Allah Ta'ala bu vabanı kötersin musulmanlarda şehirden. Ve bu balolarda. Amin ya Rabbil Alemin. Va musofir yurtda yurgan, ota-onasini sog'ingan musulmon birodarlarimga Alloh taolo chiroyli sabr bersin. Amin ya robbil alamin. Ishlaylar. Alloh taolo pullaringa fayz baraka bersin. Ota-onalaringni umraga jo'natinglar va hajga inshaalloh. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos sizlarga assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.